2025-yilning 16-dekabr kuni soat 19:05 o'tganda Milliy telekanalida 20 yillik yolg'on 5 kunlik dunyo serialining ikkinchi qismi namoyish etiladi. Ushbu epizod hikoyani yanada chuqurlashtirib, tomoshabinni qahramonlar ichki kechinmalariga yaqinlashtiradi. Menga serialning eng yoqqan jihati voqealarning sun'iy shoshilmasdan tabiiy rivojlanishidir. Har bir sahna o'z vazniga ega, har bir dialog esa ma'noga boy. Ikkinchi qismda hissiy bosim yanada kuchayadi, lekin bu baland ovozlar orqali emas, balki sukunat, nigoh va ichki ziddiyatlar orqali beriladi. Aktyorlar ijrosi alohida e'tiborga loyiq. Qahramonlar bir xil qolipda emas, balki real hayotdagidek murakkab va qarama-qarshi. Ularning xatolari ham, umidlari ham ishonarli ko'rinadi. Tasvir va ranglar bilan ishlash ham umumiy kayfiyatni yanada kuchaytirib, hikoyaning jiddiy ruhini saqlab qoladi. Ikkinchi qismdan so'ng serialga bo'lgan qiziqish yanada ortadi. Bu shunchaki voqealar ketma-ketligi emas, balki vaqt, yolg'on va haqiqat haqida mulohaza qilishga undaydigan asar. Aynan shunday hikoyalar tomoshabinni uzoq vaqt o'ziga bog'lab tura oladi.